Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsimizda SQLdagi null funksiyalar va ular bilan qanday ishlash kerakligini ko'rib chiqamiz. Null nima degani degan savol tug'ilishi mumkin. Null bu biz bilgan nol emas. Keling, uni bitta hayotiy misolda ko'rib chiqamiz. Bizda mana shunday registratsiya formasi bor deylik. E'tibor bering. Ism, familiya, elektron pochta, yosh, telefon raqam, yashash manzili, izoh va sharhlar so'ralgan. Mana bu ba'zi joylariga yulduzcha qo'yilgan. Bu bizga azaldan ma'lumki, yulduzcha bor joyini to'ldirmasangiz, tizim sizga xato beradi, ya'ni to'ldir degan ma'noda beradi. Mana shunday formani endi SQL shaklini bir ko'rib chiqaylik. SQLda quyidagicha bo'ladi desak, ya'ni ID ni primary key qilindi, full name tepada yulduzcha bo'lgani uchun not null dedik. Email ham not null dedik. Phone numberga hech narsa qo'ymadik, chunki yulduzchasi yo'q edi. Age ga not null dedik, ya'ni pustoy qiymat bo'lishi mumkin emas dedik. Adres, kommentariya va boshqalarni shunchaki qoldirdik. Endi bu qanday bo'ladi? Bu biz mana shu formani SQL orqali yaratdik deylik. Foydalanuvchi keldida ma'lumotlarni kirityapti. Full name ga kiritdi, email ga kiritdi, ism, phone number ga kiritdi-da, yoshni kiritdi. Demak, majburiy bo'lganlarni kiritdi faqatgina. Undan so'ng SQL ga o'sha ma'lumotlarni kiritgandan so'ng SQL bizni ma'lumotlarni qay shaklda yozadi desak, mana bu shaklda bo'ladi. Ya'ni ID ni avtomatik beradi. Full name foydalanuvchi kiritgan, emailni kiritgan, telefon raqamini kiritgan, yoshini kiritgan. Adres bilan kommentariyani yozmagani uchun tizim avtomatik ravishda null degan belgini beryapti. Ya'ni bu yoqda hech qanday probel kiritmagan foydalanuvchi, shunchaki hech narsa kiritmagan. Shu sababli null degan belgini qo'yib beryapti. Mana creation date, ya'ni u get date olgan, bu bizga qiziq emas. Endi shundan bilib olamizki, null bu nol emas, bo'sh matn ham emas, null ma'lumot mavjud emasligini bildiradi. Endi null bilan ishlash nimaga kerak degan tushuncha bo'lishi mumkin, chunki o'zim ham mana shu null mavzusini o'tganimda juda ham kerakli mavzu deb o'ylamagandim. Oddiygina shunchaki o'tib ketilsa bo'ladi degandim, lekin uni chuqurroq o'rganish natijasida bildimki, null bilan kurashmasak, kelajakda qilayotgan turli xil analitikalarimiz buzilib ketar ekan. Buni hozir amaliy misollar bilan ko'rsatib berishga harakat qilaman. Avvalo null ga bog'liq bir qancha funksiyalarni tanishib o'taylik. Yo'l-yo'lagiga nimaga bunchalik bu mavzu qiziqligini ko'rib o'tamiz. Demak, birinchisi is null. Nullni o'rniga boshqa qiymat qo'yib beradi. Xuddi mana bu Excelda bor, zaminit bor. Buni o'rniga buni qo'yib ber degan narsalarni qo'ysak bo'ladi. Mana bitta manzil ko'rishimiz mumkin. Bu yerda is null deb adres agar bo'sh bo'ladigan bo'lsa, manzil kiritilmagan deganni qo'yib berish kerak. Demak, adresimiz bo'sh bo'lsa, manzil kiritilmagan. Ya'ni mana bu bo'sh bo'lsa, uni o'rniga buni qo'yib ber degandek bo'ladi. Ya'ni null bo'lsa. Keyingi ko'radiganimiz is null ga o'xshaydi. Call_sk degan narsa bor. Birinchi null bo'lmagan qiymatni qaytarib beradi. Ya'ni bizda mana 3 ta kattagimizdan bo'lsa, birinchi, ikkinchi null bo'lsa, uchinchisini qaytarib beradi. Buni hozir misolda ham ko'rib o'tamiz. Null if degani bor. Ikkita qiymat solishtiradi. Ikkita qiymat solishtirgandan so'ng ikkala qiymatdan bir-biriga mos bo'lsa, null qaytarib beradi. Buni ham holatlarni ko'rib chiqamiz. Is null esa o'sha null qiymatlarni topadi. Qayerda nullligini buni biz esinglarda bo'lsa join funksiyasida ko'rib o'tgandik. Is not null ham o'sha join funksiyasiga o'xshab turli xil filtrlarga ishlatilinadi. Endi amaliy misollar bilan ko'rib ketadigan bo'lsak, mana bu boya siz bilan ko'rib o'tgan tablitsamiz. Biz mana bu SalesDB bazalarni ishlatamiz. Buni oldingi darsda ko'rsatib bergandim. Qayerdan yuklab olish, Telegramdagi kanalimizda fayllar ham bor edi. Demak, mana buni xohlasangiz sinab ko'ring. Endi biz is null funksiyasini ko'rib o'taylik. Keyin boshqa jihatlarni ko'rib chiqamiz. Demak, mana buni o'zini ishlatadigan bo'lsak, mana birinchisida null bo'ldi. Ikkinchisini qaytarib beryapti. Ya'ni birinchi ustunimizda null bo'lgani uchun unknown ni qaytarib beryapti. Mana bu yerda ham agar mana bu misol bo'ladigan bo'lsa, is null phone number telefon kiritilmagan. O'sha telefon number degan joyida qanaqadir qiymat bo'lmasa, telefon kiritilmagan degan javobni qaytarib beradi. Endi bundan farqli ravishda call_sk degani bor. Call_sk nima deydigan bo'lsak, mana uni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi qiymat null salom dunyo bo'lsa, bu bizga javob qilib salom qaytaradi. Uni vazifasi chap tomondan kelib, qaysi ustunni ma'lumot birinchi kelsa, o'shani qaytaradi. Ya'ni dunyoni qaytarmayapti. Bo'shlarni o'tkazib yuborib, salom deganni qaytarib beryapti.
Bu qachon kerak bo'ladi deydigan bo'lsak, aytaylik boya kundaqa forma bor. Formaga biz bir nechta telefon raqamlarini so'radik. Aytaylik o'quvchilar bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, o'quvchining telefon raqamini so'radik. Ikkinchi ustiga otasini telefon raqami, uchinchi ustiga onasini telefon raqamini so'radik. Mana Call-Esc'ni qo'yamiz. Call-Esc bizga ketma-ketlikda tekshiradi. Birinchi o'sha o'quvchini foydali o'sha mobil raqamini tekshiradi, yo'qmi? O'sha otasini telefon raqamini, onasini telefon raqamini tekshiradi. Agar uchalasi ham bo'lmasa, telefon yo'q degan ma'lumotni beradi. Xo'p, endi mana shunday ketma-ketlikda tekshirib beradi va buning vazifasi birinchi null bo'lmagan qiymatni qaytaradi. Endi buni nazariy jihatdan ikkalasini solishtirgan joyimiz bor. Buni ko'radigan bo'lsak, isnull faqatgina ikkitagina qiymat bilan ishlaydi. Boya ko'rdik, ikkitagina. Call-Esc esa cheksiz qiymatlar bilan ishlab beradi. Isnull tezroq ishlaydi, chunki ikkitagina argument tekshiradi. Call-Esc ketma-ketlikda tekshiradi. 10 ta ustun bersangiz, 10 tasini tekshirib, qaysi birida javob chiqsa, o'shani qaytarib beradi. Shuning uchun sekinroq. Keyin isnullni turli xildagi mana bu SQL bilan ishlaydigan platformada nomlari har xil. Masalan, biz ishlatadigan SQL serverda isnull, Oracle'da nvl, MySQL'da if null bo'lar ekan, Call-Esc'da hamma joyda bir xil. Keling, buni amaliy misollar bilan bir sekingina ko'rib chiqamiz. Tasavvur qilamiz, bizda mana bunday ma'lumotlar bor. Boya aytganimdek, o'quvchiga oid 3 ta telefon raqami so'ralgan va agar mana bunday ma'lumot kiritilsa, ya'ni Alida mobil namberi bu bor, fon namberi null, Valida null, keyin telefon raqami, Hasanda null turibdi. Isnull bilan agar buni tekshiradigan bo'lsak, isnull birinchi ko'radi, telefon raqami bormi, chiqarib berdi. Ikkinchisida yo'qmi, ya'ni mana mobil fon yo'qmi, telefon yo'q deb chiqarib beradi. Uchinchisini ham tekshiradi, telefon yo'q deb chiqarib beradi. Lekin bu bizga ma'lumotlar yo'qolishiga sabab bo'ladi. Xuddi shu holatda Call-Esc'ni qilsak, birinchisini tekshiradi, qayerda telefon raqami bo'lsa, o'shani bizga yozib beradi. Bu o'rinda Call-Esc bizni bir qancha ma'lumotlarimiz yo'qolib ketishdan saqlab qoladi. Endi mavzumiz eng qiziq jihatiga o'tamiz. Null bilan ishlashimiz kerak bo'lgan jihatlar bor. Bular bir qanchalari bo'lib, ularni amaliy misollar bilan ko'rishga harakat qilamiz. Demak, birinchisi null bilan ishlashimiz kerak bo'lgan joylari bu agregatlar bilan qo'llashda kerak bo'ladi. Bitta mana misolni ko'ramiz, ya'ni sales ustunimizda customers'ni ko'rib chiqamiz. Bu kodimiz tayyor. Birin-ketin ko'rib chiqamiz. E'tibor bering, bizda mana score degan ustunimiz bor. Score 350, 900, 750, 500 va null qiymati bor. Agar bizda o'rta arifmetikni topadigan bo'lsak, mana bu holatda o'rta arifmetikni topadigan bo'lsak, 625 chiqarib beradi. Buni keling kalkulyatorda hisoblaymiz. O'rta arifmetikni bilamizki, hamma qiymatlarni qo'shib, qiymatlar nechtaligi bo'lish. Masalan, bizda 350, 900, 750 va qo'shamiz 500. Buni o'zi 4 ta qiymat. Agar buni 4 ga bo'lsak, 625 chiqarib beradi. Lekin bu noto'g'ri, chunki bizda 5 ta ustun bor. Bitta ustunda ma'lumot yo'qligi uchun o'rta arifmetiki boshqacha chiqyapti. Mana shu yerda mana ikkinchi ko'rganimizni ko'rishimiz mumkin. Average score deb beryapmiz. Bu window function, buni keyinchalik ko'ramiz. Bizda umumiy qiymat noto'g'ri hisoblayapti. Chunki bizda mana buni ham hisoblash kerak. Mana ungacha bo'lmagani qanaydir hisoblanadigan qiymat yozish kerak. Aytaylik, bizda 5 ta o'quvchini imtihon topshirganlari bor va bittasi imtihonga kelmagan. U null bo'lib turibdi. Biz 4 tasidan kelib chiqib o'rta arifmetikni hisoblashimiz noto'g'ri. Chunki biz 5 ta o'quvchini o'qitganmiz, 5alasi bo'yicha o'rta arifmetikni topishimiz kerak. Shuning uchun bizda mana bunga o'tkazib yuboramiz. Ya'ni Call-Esc deymizda score'ni tekshiradi. Score agar null bo'ladigan bo'lsa, buni beradi. Buni yana ham pastda misol bilan ko'rsatib beraman. Demak, birinchi mana score ustunni tekshiradi. Qayerda null bo'lsa, ikkinchi qiymat oladi dedik-ku, 0 ni qo'yib beradi. Shuning natijasida mana bu qiymatga keladi. 350, 900, 750, 500 va oxirida 0 bo'ldi. Va mana shuni biz bu kodni ichiga yozamiz. Average deymiz, Call-Esc'ga qilib 0 bilan over mana shuni chiqarib ber deymiz. Mana shunda bizga 500 chiqadi. Ya'ni mana bu 5alasini yig'indisini 5 ga bo'lib o'rtacha arifmetikni chiqarib beradi. Mana shu o'rinda kerak bo'ladi. Ya'ni biz agregatlar bilan ishlashimizda, mana o'rtacha arifmetikni chiqarishimizda bizga to'g'riroq natija olishimiz uchun null qiymatlarni 0 ga aylantirishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun mana shu Call-Esc'ni ishlatsak bo'ladi. Endi Call-Esc'ni mana shu qismini tushuntirib beradigan bo'lsak,
Call eski boya aytganimizdek bir nechta ustunlarni bersangiz tekshirib chiqaveradi. Aytaylik bizda mana column 1, column 2, column 3 ta bor va natijasi bor. Call esga agar column 1 ga qo'yadigan bo'lsak 10 ni shunday olib bera qoladi. Ikkinchiga qo'yadigan bo'lsak 20 ni olib beradi. Uchinchiga qo'yadigan bo'lsak 30 ni olib beradi. Va mana oxiriga qo'yadigan bo'lsak 0 qaytaradi. Mana bu funksiya mana bu holatida ishlatib ko'rdik va qayta bir narsani qilmaslik uchun bitta ustun bilan 0 berib qo'yapmiz. Ya'ni mana shu ustun tekshiradi, bo'lsa mana shu ustunda qiymatni, bo'lmasa 0 qaytarib beradi. Mana shunday jihati bor. Menimcha bu narsani tushuna oldingiz. Buni keyinchalik yana amaliyotda ham ko'ramiz, lekin bu joyga e'tibor berishimiz kerak ekan. Keyin ko'radiganimiz matematik amallarni qo'llashda. Buni ham bitta misol bilan ko'ramiz. Mana e'tibor bering. Bizda nima bor? Customer ID, first name, last name, full name, score bor. First name'da hammaning ismi bor, last name'da bitta Marining ismi yo'q. Agar oddiygina mana first name qo'shamiz, last name qiladigan bu full name chiqaradigan bo'lsak, mana ustunda bittagina mana insonning familiyasi bo'lmagani uchun butun bir ma'lumot qo'pol qilib aytganda o'chib ketyapti. Ya'ni hech bo'lmaganda Mary'ni ma'lumoti chiqmayapti. Mary qolgani pustoy bo'lib chiqishi kerak, to'g'ri bo'lishi uchun. Shuning uchun buni ham boyaginday ishlatib ko'ramiz. Ya'ni call esga deymizda last name bo'lsa last name ber, bo'lmasa pustoy qoldir degan mantiqni bersak, u bizga to'g'riroq javob beradi. Ya'ni mana e'tibor bering. Last name'da biz call esgani o'zini ishlatib ko'ryapmiz va natija qanday bo'ladi? Mana bu nullni shunchaki pustoyga o'tkazib berdi. First name plus call eski last name qilganimiz uchun full name mana bu holatga keldi. Ya'ni bu yerda biz ma'lumotni yo'qotmadik. Bu bizga juda ham kerakli holat. Endi yana bittasini ko'rib chiqamiz. Bu yerda score qiymati bo'yicha, ya'ni aytaylik bor qiymatiga 10 qo'shib ber deydigan funksiyani yozib ko'rdik. Sinab ko'ramiz. Mana bu yerda shunchaki 10 qo'shib berdi va mana oxirida null bo'lgani uchun nullga hech narsa qo'sha olmaydi. Bu yerda yana boyagi mantiqni ishlatamiz. Call eski deymiz. Bu yerda familiyalarni to'g'rilagani bor va mana bu yerda score bor. Agar score bo'lmasa 0 qo'yib ber derdik, o'shanda bizni funksiyamiz to'g'ri ishlaydi. Mana. Ya'ni yo'q bo'lsa ham shunchaki 10 qo'shib berdi, shu bilan to'g'ri bo'lib ketdi. Bu holatda ham kerak bo'ladi. Keyingi ko'radiganimiz joinlar bilan bor ekan. Joinni shunchaki rasm bilan ko'rib olamiz. Tayyorgina, buni murakkab kod ekan. Uni terib o'tirmaymiz. Endi e'tibor bering. Joinni o'tuvdik. Esingizda bo'lsa, joinni inner join degani bor edi. Ikkala tablitsada o'zaro o'xshash bo'lgan jihatlarni olib berish kerak edi. Mana shundan ko'rib o'tamiz. Bizga kerak bo'ladi yilni, type'ini, buyurtma turi va salesni olib ber dedik. Har xil ikkita tablitsamizda. Va uni join qilishda 10 dedikda A ustundan, ya'ni A tablitsamizdan tablitsa 1dan yiliga B tablitsamizning yili mos tushsin. A ni turi bilan B ni turi mos tushsin dedik. Natija qanday bo'ladi? Biz hech qanday boyaginday nulllardan tozalamaganimiz uchun natijamiz kam bo'ladi. Tasavvur qiling, 24A, 24A ikkalasi to'g'ri keldi. Mana bu yerga yozyapti. 24A bo'lgani uchun bundan 30 ni, bundan 100 ni olib berdi. Ikkinchisida 24 null, 24 null, bunda 40, bunda 200. Umuman olib qarasa ikkalasini olsa bo'ladi, chunki 24 ikkalasida ham bor, bu yoqda ham null, bu yoqda ham null, lekin ikkalasini olmaydi. Buni nullni nullga tenglashtira olmaydi SQL. Mana shu o'rinda biz ma'lumotni yo'qotdik, lekin mantiqqa olib qarasangiz ikkalasi bir xil. Keyingi o'rinda 25B 50, 25B 300 bo'lsa, buni olib berdi va oxirgisida ham null bo'lgani uchun ma'lumotni biz yo'qotdik. Keyingi rasmni ko'ramiz. Xuddi shu holatni ma'lumotni to'g'rilagan holatda ko'ramiz. Ya'ni isnal qo'yib berilyapti. Bu yerda aytyapmizki, xuddi boyagi kodimiz yillar bir-biriga teng bo'lsin va deyapmiz, isnal bo'lsin. Agar type'imizda hech narsa ma'lumot bo'lmasa, shunchaki pustoy qoldirsin. Bda ham type'da hech narsa bo'lmasa, pustoy qoldirsin. O'shanda mana bu nulllarning o'rniga pustoy qoladi-da, ikkalasini solishtirish mumkin bo'ladi. Shu o'rinda bizga olib beradi. Nega bu yerda null chiqaryapti deydigan bo'lsak, bizda bu shunchaki vizual ko'rinib turibdi, lekin mana kod ishlashida natijani type'iga null qo'yib beradi. Ya'ni ma'lumot yo'q degan ma'noda.
Buni keyinchalik amaliy misollarda yanayam yaxshi ko'rib olamiz. Shunchaki tanishib, bilib olishimiz uchun bu kerak. Keyin ko'radiganimiz saralash joylari bor. Saralashdayam ko'p duch kelamiz ekan. Aytaylik, bizda mana bunday qiymatlar bor. Boyagi skorni ko'rdik. Skorni o'zida null bor edi. Uni agar biz order by qiladigan bo'lsak, null pastga tushib qoladi. Aytaylik, bizga boshqacha tartibda bo'lsin, null eng yuqorida yoki eng pastda bo'ladi deydigan bo'lsak, oddiy yo'li bor ekan. Coalesce qilib, skordan keyin qandaydir juda katta qiymat berishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor bering, mana bu yerda eng kattalari pastda, eng kichkinalari yuqorida. Mana shu tartibda tartiblanib kelyapti. Order by mana shu holatda bo'lsin degandek qilsak bo'ladi. Lekin buni professional yo'li bor ekan. Professional yo'li quyidagicha, mana buni ishga tushiramiz. Biz ya'ni case degan funksiyani o'tmadik. Keyingi darsimizda case'ni o'tamiz. Case degani bu xuddi Excel'dagiday, Excel'da если mana degani bor, bir nechta условия berasiz. Bu shartni beraman, bu bo'lmasa bunisini, bu bo'lmasa bunisini degandek. Bu yerda ham salgina murakkabroq bor. Case deyapti-da, agar score null bo'lsa, 1 qo'yib ber, bo'lmasa 0 qo'yib ber deyilyapti. Shunda bu yerga natijamizda mana null qo'yib beryapti. Mana shu orqali bizda oxirgi o'ringa tushib qoldi. Xullas, hozircha shu, bu bo'yicha. Keyin ko'radiganimiz null if degan funksiyamiz bor ekan. Buni ham bir ko'rib chiqishimiz kerak. Null if quyidagicha sintaksga ega. Ikkita tomondagi ma'lumotlar bir xil bo'lsa, null qiymatini qaytarar ekan. Buni hayotiy bir juda ham ajoyib misolda ko'rishimiz mumkin. Aytaylik, bizda kassa apparatimiz bor, ya'ni kassa apparatimi yoki saytimiz deymizmi? Va unda tovarimizga discount, ya'ni chegirma e'lon qildik. Chegirmada aytaylik 100,000 so'mlik narsamiz 50,000 so'm, 75,000 so'm bo'lishi kerak. Biz o'shani chegirma degan funksiyasidan foydalanib tatbiq qildik, lekin nimadir xato ketyapti va shunda biz uni ma'lumotlarini hammasini yuklab olamizda, mana bu holatda tekshiramiz. Aytaylik, bizda order ID bor, o'sha asl narxi bor va chegirmadagi narxi bor. Bunda biz tekshiramizki null if bilan mana bu funksiyani yozamiz. Birinchi o'rinda original price bilan discount price bir xil bo'lsa, null funksiyasini qaytar, null degan qiymatni qaytar deymiz. Chunki biz xatoliklarni qilyapmiz. Original narxi 150, bu yerda discount price 50 bo'lgani uchun null ifda 150, ya'ni original narxini qaytarib beryapti. Ikkinchisida original narxi 250, chegirmadagi narxi 250 bo'lgani uchun null. Chunki bu yerda xato ketgan. Chegirmada narx asosiy oddiy narxga nisbatan arzonroq bo'lishi kerak edi. Mana shu uchun ham mana shu null ifni ba'zi joylarda qo'llashimiz kerak bo'lib qolishi mumkin ekan. Endi yana bitta amaliy misol ko'ramiz. Noldan qochishda ishlatilishi uchun nimaga bu kerak bo'ladi? Bizda mana bunday ma'lumot bor, buyurtmalar bor, sotuv bor va miqdori bor. Endi bizda mana shu kodni o'zini keling bir ko'paytirib yozib ko'ramiz. Shunchaki tannarxini bilmoqchimiz. Bu o'rinda mana bunga belgi qilib sales bo'lamizda quantity tovar tannarxi bunday qavs qilardik. Esinglarda bo'lsa, bunga s deymiz. Bunday qilamiz. Bu o'rinda hozir nima qilib berish kerak? Bu o'rinda oddiygina mana tabletsamizda salesni quality bo'lib berish kerak. Ya'ni 15 ta tovar 15 so'mga bitta tovar sotildi. Har bitta tovar narxi qancha deganda? 20 so'mga ikkita tovar sotildi. Har bittasi 10 ta. Endi biz mana oddiygina logika qilsak ishlamaydi. Sababi bu yerda nullni bo'lib bo'lmaydi deyapti. Shu o'rinda null if degan funksiyani ishlatamiz. Ya'ni boyaginday agar quantity bilan narigi 0 ga teng bo'lsa, mana e'tibor bering, null chiqarib beradi. Bizda boyagi narxi, yana buni ko'ramiz. Mana bu 0 edi. Mana shu 0 ni null qilamiz. Bo'lmasa bizga 0 xalaqit beradi. Chunki 0 ga bo'lish mumkin emas degani uchun mana bu yerda null ga o'zgartirdik. Qolganlar hammasi ishladi. Mana 25 ni narigiga bo'lyapti, chiqarib beryapti. Bitta tovar bo'lgani uchun mana bunda oxirgisi null bo'ldi. Buni hali keyinchalik amaliyotda yana ham ko'rib o'rganamiz. Birdaniga eslab qolishimiz zo'r bo'lmasligi mumkin. Chunki biroz nima deydi?
real holatda ishlatganda ko'proq o'rganamiz. Va oxirgi ko'radiganimiz isNull degan funksiya, isNodeNull funksiya. Buni join'da o'rgangandik. Ya'ni bizda mana buni ko'radigan bo'lsak, oddiy bitta tablitsani ko'ramiz va bu yerda qarangki, shu xaridorlarni ma'lumotlarini ko'ryapmiz va qaysi birida qiymat nullligini bilmoqchi bo'lsak, mana bunday filtr qo'llasak bo'ladi. Mana ko'ryapmizki, Annada 0. Qaysi birida skor 0 emas deydigan bo'lsak, mana bunday ko'rib olishimiz mumkin. Ya'ni isNull bilan isNodeNullni ko'pincha funksiyalarni o'sha ma'lumotlarni filtrlashda ishlatamiz. Bugungi ko'rmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat. To'g'risi biroz tushunarsiz, qandaydir murakkab tuyulishi mumkin. Hech qisi yo'q. Buni keyinchalik real misollarda yaxshiroq o'rganamiz. Shunchaki mavzu bilan tanishib, uni qanchalik ahamiyatga egaligini ko'rib chiqish kerak edi. Bu bo'yicha bizda kichikroq uyushimiz bor. Telegramdagi kanalimizning havolasini tashlab ketaman. O'shani ko'rib, funksiyalarni ishlab ko'ring. Tushunmasangiz yana ChatGPTga mana shu mavzuni o'rgandim. Ko'proq menga uyga vazifa ber, turli xil holatlarda desangiz, u sizga yana ham yaxshiroq ko'proq mashq beradi. Shu orqali mavzuni yaxshiroq o'zlashtirishimiz mumkin bo'ladi. Savollaringiz bo'lsa, izohda bemalol yozib qoldiring. Keyingi darsimizda xudo xolasa case, ya'ni shartli ifodani o'rganamiz. Kanallarimizni kuzatishda davom eting.